Yana kun mavzusiga qaytamiz. Poytaxtimizda 27-iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari kuni munosabati bilan tantanali bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Sohada fidokorona xizmat qilib kelayotgan bir guruh ommaviy axborot vositalari vakillariga davlatimiz rahbarining farmoniga binoan davlat mukofotlari topshirildi. Hozirgi lavhamiz tantanali o'tgan taqdirlash marosimi haqida. O'zbekistonda ommaviy axborot vositalari faoliyatiga oid mavjud me'yoriy huquqiy bazani kuchaytirish maqsadida oxirgi 4 yilda 15 ga yaqin qonun hujjati qabul qilindi. Media sohasi, axborot xizmatlari tizimi tubdan yangilandi. Bugun mamlakatimizda so'z erkinligi, ochiqlik, oshkoralik tamoyillari qaror topayotganini vatandoshlarimiz o'z hayotlari misolida his qilmoqda. Ayni jarayonlar xalqaro jamoatchilik, nufuzli tashkilotlar tomonidan e'tirof etilmoqda. Xususan, chegarasiz reportyorlar xalqaro nohukumat tashkilot tomonidan tuziladigan so'z erkinligi indeksining 2022 yilgi reytingida O'zbekiston o'z ko'rsatkichlarini 24 pozitsiyaga yaxshilab, 157 o'rindan 133 o'ringa ko'tarildi. Sohaga qaratilayotgan e'tibor tufayli yurtimizda ommaviy axborot vositalari soni 2016 yilga nisbatan qariyb 30% ortib, 1962 taga yetdi. Ushbu natijalar O'zbekistonda so'z va matbuot erkinligi, ochiqlikni ta'minlash borasida olib borilayotgan islohotlar davlat siyosati darajasiga ko'tarilayotganini anglatadi. Tantanali taqdirlash marosimida ana shu islohotlarning ishtirokchisi bo'lgan, umrini sevimli kasbiga bog'lab fidoilik bilan xizmat qilayotgan ommaviy axborot vositalari vakillari jamlandi. Taqdirlash marosimi O'zbekiston Respublikasi prezidentining matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlariga yo'llagan bayram tabrigi bilan boshlandi. Tabrikni prezident administratsiyasi rahbarining o'rinbosari, prezident matbuot kotibi Sherzod Asadov o'qib eshittirdi. Unda qayd etilganidek, mamlakatimizda matbuot va so'z erkinligini ta'minlash, huquqiy demokratik jamiyatni barpo etish yo'lida keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Bu jarayonlarni esa umrini olijanob ishlarga bag'ishlagan jonkir va zahmatkash insonlar, jurnalistlardan, ommaviy axborot vositalari vakillaridan ayro tasavvur qilish mumkin emas. Vatan va millat manfaatlari yo'lda qilingan mehnat o'z bahosini topmay qolmaydi. Tadbirda uzoq yillardan buyon sohada fidoilarcha mehnat qilib kelayotgan bir guruh ommaviy axborot vositalari vakillariga davlat mukofotlari topshirildi. Biz bugun dunyo ham jamiyatida reytingimiz oshgan sari inson erki hamisha qadrlanayotganligini ham sezib bilib turibmiz. Bugun ijtimoiy tarmoqlardagina emas, hatto eng chekka bo'lgan tuman gazetasida yozilgan maqolani ham o'qishyapti. Demak, biz bugun media jarayonda o'zimizni yo'limizni topyapmiz. Bizni bugun erkin gapirishimiz ham, tanqid qilishimiz ham, chiroyli gapirishimiz ham hammasi bugun bizga berilgan imkoniyatning samarasi deb qaramog'imiz lozim. Media makonda bizga berilayotgan juda katta imkoniyatlar va eng muhimi qalam ahliga ko'rsatilayotgan g'amxo'rliklar, e'tibor uchun davlatimiz rahbariga ham taqdirlanganlar nomidan, o'zim nomidan, qolaversa sizlarning nomlaringizdan minnatdorchilik bildirmoqchiman. Televideniye, oynay jahon, bu bizning xalqimizning, millatimizning ko'zgusi. Televideniyada minglab ijodkorlar sidqidildan mehnat qilib kelishmoqda. Lekin bizi yonimizda qalam ahli degan bir kuchli insonlar bor. Ular haqiqatdan kuchli, bilimli, o'qimishli. Ko'pchiligi 3-4 ta xorij tillarini biladigan, O'zbekiston tarixini mukammal bilib olgan insonlar, qolaversa butun dunyoning tarixidan ham xabardor insonlar. Bunday kuch bor ekan, bizning yurtimiz gullab yashnashi kerak. Men bugun alohida minnatdorchilik so'zlarini barcha ijodkorlar nomidan hurmatli va sevimli prezidentimiz Shavkat Miromonovichga aytmoqchiman. Ular har bir daqiqada mana shu qalami bor insonlarga doimo yordam qo'lini berdilar, yo'l ko'rsatib berdilar. Qarang, qanchalik erkinlik berildi bizning ijodkorlarimizga. Ma'naviy va ma'rifiy urug'larni sepishda, bularni xalqqa yetkazib berishda qo'llab-quvvatladilar.
g'amxo'r bo'ldilar. Jurnalist birinchi galda ijodkor. U ham yangi so'z, fikr, ijtimoiy ahamiyatga ega yangilik qidirib kunlarni kunlarga, yillarni yillarga ulaydi. Ijod ahli uchun esa eng muhim narsa avvalo e'tibor. Agar e'tirof va rag'bat davlat rahbari darajasigacha chiqsa, o'z taqdirini xalq dardug'ami bilan bog'lagan soha vakili uchun bundan ortig'i bo'lmaydi. Bu bayram munosabati bilan muhtaram prezidentimiz biz soha vakillariga 3 ta hujjat yo'lladilar. Bu birinchisi tabrik. Tabrikda nihoyatda bizni faoliyatimizga yuqori baho berilishi, mas'uliyat yana bir bor eslatib o'tilishi barobarida muhim vazifalar ko'rsatib o'tildi. Bular birinchi milliy jurnalistikamizning yangi avlodini tarbiyalash vazifasi. İkincisi davlat organları üstüden jamoatchilik nazoratini ta'minlashda ommaviy axborot vositalarining rolini kuchaytirish vazifalarini belgilab berdilar. Prezidentimiz alohida ta'kidlab aytayaptilarki, so'z va matbuot erkinligi qomusimiz, qonunimiz va prezident himoyasida bo'ladi deyapti. Bu albatta biz jurnalistlar uchun, hamkasblarimiz uchun katta motivatsiya beradi. Bugun prezidentimiz ommaviy axborot vositalari sohasini qo'llab-quvvatlash va jurnalistika sohasini rivojlantirish haqida qaror qabul qildi. Bu qaror ancha kutilgan qaror edi. Bu qaror avvalo bizni sohamizning qonuniy manfaatlarini himoya qilish bilan birga jurnalistlarni har tomonlama birinchi navbatda uy-joy bilan ta'minlash kabi muhim vazifalarni ham hal qilish masalalarini o'ziga qamrab olganki, bu bizni soha vakillarimiz uchun nihoyatda katta bir bayram sovg'asi bo'ldi desak to'g'ri bo'ladi. Soha xodimlaridan bir guruhi prezidentimiz farmoniga muvofiq davlatimizning yuksak mukofotlari bilan mukofotlandi. Bular orasida alohida ta'kidlashim kerak, bizning milliy teleradio kompaniyamizning ham 14 nafar xodimi hali tarixda unaqasi bo'lmagan davlatimizning yuksak unvon, orden va medallari bilan mukofotlandi. Bu albatta bizga katta mas'uliyat yuklaydi. Bugungi bayram mamlakatimizdagi muhim siyosiy jarayon bilan uyg'un tarzda o'tayapti. Bu mana kuni kecha konstitutsiyamiz yangi loyihasi umumxalq muhokamasiga qo'yildi. Umumxalq muhokamasi shubhasiz matbuot va ommaviy axborot vositalarining faoliyati bilan qizg'in. Umuman kelgusida yaqin orada mana referendum turibdi. Mana shu kabi mamlakatimizning kelajagini belgilab beradigan muhim bir pallada ommaviy axborot vositalari, jumladan bizning milliy teleradio kompaniyamiz ham o'zining munosib hissasini qo'shadi. Yoshi qari tabriklayapti. Mani she'rlarimni o'qigan, maqolalarimni o'qigan odamlar, kitoblarimga oshno bo'lgan odamlar ko'pligini ko'rib, juda ham o'zimni baxtli sanadim. Shunday mamlakatda yashayotganimdan, shunday yaxshi sohani tanlaganimdan juda ham baxtiyorman. Biz eng qiyin davrlarda ishlaganmiz. Hozirgi ochiqlik, hozirgi oshkoralik, hozirgi erkinlik qayoqda edi ilgari? Baxtiyorlik bilan, oshkoralik bilan ishlash, yashash bizni kasbga juda ham munosib. So'z olganlar tomonidan ta'kidlanganidek, bugun yangilanayotgan O'zbekistondagi islohotlar jarayonida jurnalistikaning o'ziga xos o'rni bor. Bu esa qanday turdagi ommaviy axborot vositasi bo'lmasin, unda xizmat qilayotgan xodimning mehnati, salohiyati hal qiluvchi ahamiyatga ega ekanligini anglatadi. Bilasizmi, davrada ahamiyat berdim. Eng yosh vakillardan biri ekanman va bu yoshda prezident farmonida mening nomim yozilishi meni boshqacha hayajonlantiryapti rostdan ham. Kelajak bunyodkori degan medalning berilishi va bu nomni munosib ko'rilishi men o'ylaymanki, bugun sohada faoliyat olib borayotgan boshqa hamkasblarimizga ham bevosita taalluqli, chunki biz ochiq gapirish, oshkora gapirish, so'z erkinligidan foydalangan holda adolatli ma'lumotlarni odamlarga yetkazish va xolislikni tanlash yo'lidan borayotgan yoshlar birlashibgina yuksala olamiz. Birlashibgina O'zbekistonning boshqa dunyo hamjamiyatlari orasida, boshqa mamlakatlar orasida o'z so'ziga ega ekanligini isbotlay olamiz. Katta minnatdorligimizni bildiramiz davlat rahbariga. Mana shunday ulug' ustozlar davrasida davlatimiz rahbarining ommaviy axborot vositalari xodimlariga yo'llagan bayram tabriklarini eshitdim va bu to'g'ridan to'g'ri eshitganimda shunaqa hayajonlandim. Yil davomida qilmoqchi bo'lgan rejalarimni mana shu tabrik davomida o'ylay boshladim. Bilasizmi, so'nggi yillarda barchamiz ko'rib turibmiz, bilib turibmiz, so'z erkinligiga, ommaviy axborot vositalariga bo'lgan e'tibor yangi O'zbekistonimizda tom ma'noda yangi bosqichga ko'tarildi va albatta bularning zamirida davlatimiz rahbarining ommaviy axborot vositalari xodimlariga bo'lgan e'tibori bosh mezon sanaladi. Va bugun men uchun juda ham hayajonli kun. Bu bugungi kunda yoshlarga bildirilgan katta ishonch. Albatta bu ishonchni oqlashda biz o'z mehnatimizni ayamaymiz. Izlanishda, ishlashda, mehnat qilishda davom etamiz.
Endi mamlakatda jurnalistning gapirsa ovozi yanada balandroq, yozsa qalami o'tkirroq bo'ldi. Bunga asosan bor, bir kun davomida prezident tomonidan 3 ta murojaat bo'ldi. Tabrik, qaror hamda farmon va unda aytildiki, bugun mamlakatda faoliyat yuritayotgan har bir ommaviy axborot vositasi endi nafaqat qonun, balki prezident himoyasida bo'ladi. Mana shu ishonch yangi O'zbekiston sharoitida yangicha kuch bilan ishlayotgan jurnalistni endi har daqiqada yanada yaxshiroq ishlashga, yanada faolroq bo'lishga ruhlantirib turadi.